Hoji, assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi, tuzukmisiz? Alaykum assalom. Bir haftadan keyin tug'ilgan kuningiz nima olib bering? Voy bolam, manga hech nima kerak emas, bolam. Manga hamma narsam bor, olib berib qo'ygansan. Bor, agar puling bo'lsa, o'zingga ishlat, bolam. Yo'q, yo'q, Ancha yo'q, harakatlaring nima bor. Yo'q, manga umuman xafa bo'laman. Agar gapimni ikkita qilsang, man xafa bo'laman, bildingmi? Manga hech nima kerak emas. Hamma narsam bor. Manga nima kerak? Hech nima kerak emas. Ha, xo'p, mayli, yaxshi o'tiring, xo'p. Xafa bo'laman, eshitib qo'ygin. One week later. Voy tavba. Mundoqqina gulga ham arzimadimmi? Va onaman deb mana ani ko'chadagilarga mana bundoq buket olib keladi. Клубника в шоколаде olib keladi. Yetmaganiga stories qo'yadi maqtanib. A man bo'lsa onamanda ya. Olib kelmasa, olib kelmaslik kerak ekanman. Voy aziz, kelib qoldingmi sen? Assalomu alaykum, hoji, Vaalaykum yaxshimisiz? assalom, ha, Tug'ilgan kunlaringiz bilan. yaxshimisan? Man nima olishni bilmudimda, o'shaning uchun ana pul bermoqchi edimda. Voy, yo'q, bola, man senga aytuvdim-ku, manga hech nima kerak emas dedim. Yo'q, oling, bir narsa olasizda o'zingizga xohlagan narsangizni. Ha? Chet расход larim bor. Ha, rahmat. Bu o'zingga qoladi. Ha, xo'p, mayli. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman.